Video kursağımızda hoş geldiniz. Video kursağımızda margin, padding ve uşa elementlerin atrofidagi joylar ve chegarasi ve balandlik, kengliklar haqida gaplashib o'tamiz. HTML kurslarımızda o'tganimizda elementler ikki turga bo'linadi. Inline elementler ve block elementler. Paragraf blok elementi bo'lib, u browserini bütün kengligini oladi. Ya'ni o'sha kengligi 100% da turadi. Buni ko'rish uchun hozir men bu elementlar, meni birinchi elementga chegara beraman. Chegarasini browserda chiqaraman. Uchun border o'sha chegara degani uni qalinligini 2 piksel qilaman. Shuni yoki qalinroq chiqarmoqchi bo'lsam 5 piksel qilishim mumkin. Undan keyin borderni turi solid qilaman. Solid degani bir chiziq bilan chegarani ochadi, yana dotted yana shunga o'xshagan turlar bor. Ko'p ishlatiladigan solid, yana double deganlari bor, ikkitalik borderlar chiqarib beradi. Ko'p ishlatilgan solid va sizlar ham shuni ishlatishlaringizni tavsiya qilaman. Xo'p, qalinligi 5 piksel bo'ladi. To'ri solid bo'ladi va rangini to'q kulrang qilaman. Mana ana bu chegarasini chiqarib berdi. Men bir paragraf elementini. Endi borderni ham men bu chap taraf, o'ng taraf yoki tepa pastlarini ham alohida tanlasak ham bo'ladi. U uchun border left degani chap taraf degani. Border left chap tarafdagi border degani. Buni men masalan 20 piksel qalinlikdagi solid black qilaman. To'q qora bo'ladi. Ko'p qora rang bo'ladi. Mana ko'rganingizdek, qalinligi 20 piksellik solid qora chegarasi chiqib qoldi. Left domeniga right qilishim mumkin. Bu o'ng tarafdagini o'zgartiradi yoki top. Top degan tepasidagini o'zgartiradi. Yoki bottom. Bottom past qismini o'zgartiradi. Endi tepasini, pastini ikki xil, chap va o'ng taraflarini ikki xil qilmoqchi bo'lsangiz, shuni olib, bottom nomiga top qilib yozsam, tepa bilan pasti bir xil chiqib qoladi. Mana bu ko'rinishga kelib qoladi. Ularni olib, faqat chegarasini o'zini chiqarib turaman. Xo'p, paragraf blok element bo'lgani uchun mana bu butun kengligini olgan browserni. Ne qilib kichraytirsam, ichidagi yozuvlar pastga tushadi. Endi men shu kengligini browserni butun kengligini olishini xohlamayman va chap tarafida yarimicha bo'lib qolishini xohlayman. U uchun masalan men width bo'ladi, kengligi degani. Width'ni 200 piksel. 200 piksel deb yozmoqchiman. 200 piksel deganimda mana bu kengligi 200 piksel bo'lib qoladi. O'zingiz yozganingizda men bu farq qilishi mumkin. Sal kattaroq 200 piksel, sal kattaroq chiqishi mumkin. Menda esa kichikroq chiqadi. Menda shu yerdan boshlab shu yergacha 200 piksel bo'ladi. Chunki ekranimning kengligi boshida aytib o'tgandek 1920 piksel meniki. Sizlarniki yoki 1920 full HD yoki oddiy HD 1336 piksel bo'lishi mumkin kompyuterlaringiz. 1366 piksel bo'ladigan bo'lsa 200 piksel sal kattaroq, ya'ni kengroq bo'lib ko'rinadi. Xo'p.
turist pikseli qilib qoldiraman. Endi bunday qilib kichraytirsam shuni 600 qilib qolaman. 600 qilib qoldirishni. Endi kengligini bilganimizdan keyin kichraytiraman desam, mana bu yozuvlari, o'ng tarafdagi yozuvlari ko'rinmay qoladi. Mana bu qismdagi yozuvlar ko'rinmay qoldi. Va mana bu chegaramiz kichraytirib kamaytirsak, kattalashtirib kichraytirsak o'zgarmadi. Chunki biz faqatgina 600 piksel berib qo'ydik. Shu 600 pikselning o'rniga foizlar ham bersak bo'ladi. Masalan, 50%. 50% beradigan bo'lsak, 50% ni bergan bo'lsak, kengligiga bu degani kengligi brauzerni 50% ni beriladi degani. Endi ko'rsak, mana 50% berildi. Katta kichik qilsak ham birinchidan har doim o'sha ekranni qoq yarimini oladi. Kengligi va ikkinchidan mana bu ichidagi tekstlar endi o'zgaradi. Ya'ni hammasi ko'rinib turadi mana. Kichkina bo'lsa ham o'sha kichiklashtirsak ham hamma tekstlar ko'rinib turadi. Width'ni ko'rdik, endi height. Height degani bu balandligi. Balandligini ham 300 piksel bilan bersak ham bo'ladi. Piksel bilan ham, foiz bilan ham bersak bo'ladi. Masalan, 500 piksel deyman. Ana balandligi. Ana bu divisionimizni balandligi 500 piksel bo'ldi. Balandligi o'zgargani yo'q. Mana yozuvlar chiqib ketdi ham, o'zgargani yo'q. Buni 80% qilib bersak 80% qilib bersam, mana bu endi o'zgaradi. Height ham aytmoqchi bo'lganim, height'ni ham o'sha balandligini ham foizlar bilan bersak bo'ladi. Pixel bilan foizni berganimizda bitta farq shundaki, mana bu saytimiz har doim responsive bo'ladi, ya'ni o'zgaruvchan bo'ladi. Endi margin va padding haqida gaplashamiz. Padding nima, margin nima? Aytib o'tganimdek, har bitta element, mana bu rasm bo'ladimi, link bo'ladimi, yoki paragraf, yoki header bo'ladimi, hammasi chegarasi bo'ladi o'zini. Mana bunday chegarasi bo'ladi. Keyin chegarasi atrofida margin bo'ladi. Margin nima va padding nima? Margin bu chegarasidan tashqaridagi ajratilgan joy. Padding esa chegarasini ichidagi content bilan chegaragacha bo'lgan joy padding deyiladi. Masalan, mana bu chegarani tashqi tarafida men alohida bir joy bermoqchiman. 50 piksel joy beraman, ya'ni men bu browserdan mana bu divisionimiz 50 piksel ajralib turadi. O'chiman margin deyman va 50 piksel yozaman. Mana ko'rganingizdek, chegara bilan mana bu chegaradan tashqaridagi joyga 50 piksel ajratildi. Endi chegarani ichidagi joyga mana bu tekstlarim chap tarafi masalan chegara bilan bir bo'lib qolgan. Mana bunga o'xshagan joyda ajratmoqchiman. Bu uchun padding deb yozaman. Paddingni ham 50 piksel deb yozib qo'yaman. Mana ko'rganingizdek, endi o'sha chegarani ichi mana bu contentgacha bo'lgan joyga 50 piksel ajratildi. Yana brauzerni endi developer tools bilan sizlarga tanishtirib o'taman. Developer toolsni nima uchun kerak bo'ladi? Har bir web developer ishlatadi u toolsni. Usiz ishlash xuddi bir qorong'uda yurgandek bo'ladi. Developer toolsni ochish uchun F12 ni bosiladi Windows'da.
F12 bini bossam chiqib keladi. Yoki mana bu 3 ta dot 3 ta nuqtalik funksiyalarni ochsak, more tools chiqqan bo'ladi va shu yerda developer tools mana developer tools, developer tools turibdi. Developer tools ni ochib, mana bu strelkani bosib, mana bu strelkani ko'rsatsam, elementimga borsam, o'zi ko'rsatadi. Yashil rang bilan paddingni ko'rsatib turibdi, ko'k rang bilan divisionni, contentni ko'rsatib turibdi va mana bu qizilroq, qizilroq sariq rang bilan marginni ko'rsatib turibdi. Bu yoki mana bu elementsga o'tib divisionni tanlasam, birinchi divisionni tanlasam, mana bu pastida o'shani style'lar chiqib keladi. CSS dan nima yozgan bo'lsak, hammasi chiqib keladi. Mana masalan, kengligi 350 piksel. Sal kattaroq qilaman. Xo'p, contentimizda kengligi 350 piksel ekan, balandligi 288 piksel ekan. Mana buni kengligi 350, balandligi 280 piksel. Undan keyin chegaracha mana bu contentda chegaragacha bo'lgan joy 50 piksel ekan, mana yashil bilan ko'rsatib turibdi. O'sha padding. Padding deyiladi. Undan keyin borderimiz, ya'ni o'sha chegaramiz 5 piksel ekan. Mana. Mana shu mana sariq bilan ko'rsatib turgan joy 5 piksel o'sha border, ya'ni chegara. Chegaradan keyin tashqaridagi joy, ajratilgan joy margin deyiladi. O'sha 50 piksel ekan. Mana bu top margin deyiladi tepadagisi, pastdagisi margin bottom deyiladi. O'ng tarafdagisi margin right, margin left. Padding ham xuddi shunday. Margin right, margin left, margin top, margin bottom. Xuddi borderni o'zgartirganimiz kabi marginni ham, paddingni ham har bitta tarafiga alohida yozsak ham bo'ladi. Masalan, mana bu paddingni, masalan, mana bu contentni chap tarafidagi paddingni olib tashlamoqchiman. Ya'ni mana bu tekst chap tarafga border bilan bir bo'lib qoladi. Paddingni yozganimdan keyin padding left deyman. O'sha chap tarafini target select qilib tanlab olaman. Padding left qilib va 0 piksel deb yozaman. 0 piksel deb yozgan paytim hamma padding 50 bo'lib qoladi va undan keyin qayta yozganimga sababi bilan chap tarafiga 0 piksel degandan keyin o'sha chap tarafdagi padding 0 piksel bo'lib qoladi. Buni ikkita yozmasdan bitta qisqa yo'li yozishda yo'li bunday bo'ladi. Padding yoziladi. Tepani 30 piksel edi. 30 piksel beraman. O'ng tarafiga ham 30 piksel beraman. Endi pastki tarafiga ham 30 piksel beraman. Va chap tarafiga 0 piksel beraman. Va xuddi o'sha turishiga qoladi. Chunki ikki qator kod yozib o'tirmasdan bir qatorda ham yozsa bo'ladi. Birinchi yozganimiz tepasiniki, ikkinchi yozganimiz o'ng taraf va mana bu pastki taraf va chap taraf. Oxiridagi 0 piksel berganimiz chap tarafga tegishli bo'ladi. Ya'ni tepa, o'ng, past va chap tarafga o'tadi. Shu qisqa yo'li ekan. Padding va margin yozishni. Margin paddingning o'rniga marginni ham xuddi shunday qilib yozsa bo'ladi. Endi shunday paytlar bo'ladiki, tepa bilan pastga padding bermoqchimiz. Chap bilan o'ng taraf esa paddingi bir xil bo'ladi. Ya'ni tepa bilan past bir xil bo'ladi, chap bilan o'ng taraf bir xil bo'ladi. O'sha uchun yana ham qisqa yo'li bor buni yozishni. Buni olib tashlayman. O'zgarishsiz turibdi hozir. Endi padding nima? Tepa bilan pastiga 100 piksel padding bermoqchiman va o'ng bilan chap tarafiga
20 piksel, ya'ni kichikroq paring bermoqchiman. Mana bu ko'rinishga kelib qoladi. Birinchi yozganimiz tepa bilan pastga tegishli, ikkinchi yozganimiz chap bilan o'ng tarafga tegishli bo'lar ekan. Mana tepa bilan pastga 100 piksel berdik, paring ko'payib ketdi. Past bilan tepasi bir xil va o'ng bilan chap 20 piksel paring bo'lib qoldi. Marjinni ham xuddi shunday yozsak bo'ladi. Masalan, tepa bilan pastni 50 piksel qilaman, o'ng bilan chapni 20 piksel qilaman. Yo'q. Keyin shuni 200 piksel qilaman. 200 piksel qilganimdan keyin men bu sal o'ngroqqa o'tish kerak. Mana o'tdi. Endi marjinni yana bir taraf shundaki marjinga 50 marjinni olib tashlayman hozir. Endi biz ana shu kvadratni o'rtaga turishini xohlasak, mana bu yo'lni ishlatamiz. Bunga wedge berildi. Wedge berilgandan keyin, ya'ni o'sha kengligi 50% ekan. 50% bo'lgandan keyin margin auto qilsak, mana bu qop o'rtasiga o'tib qoladi. Auto degani o'sha chap tarafiga ham, o'ng tarafiga ham avtomatik tarzda bir xil margin beradi. Bir xil margin bo'lgandan keyin bu o'sha division o'rtaga tushib qoladi. Kattalashtirsak ham o'rtaga, kichiklashtirsak ham. Videoning oxirida bir ortiqcha bir property kursini o'tmoqchiman. U mana bu borderiga soya tushirish uchun soya qo'yish uchun ishlatiladi. Bu uchun box shadow propertiesini ishlatiladi va piksellar bilan pozitsiyasini beriladi. Pozitsiyasi birinchi bo'lib yozadigan pikselimiz o'ng va chap pozitsiyasini beriladi. O'ng masalan 10 piksel desam o'sha soyasi o'ng tarafga 10 piksel pozitsiyasi o'zgaradi o'ng tarafga qarab. Ikkinchi beradiganimiz tepa pastga tegishli bo'ladi. Agar 20 piksel beradigan bo'lsam, pastga qarab tushadi o'sha soyasi 20 pikselga. Uchinchi beradiganimiz uchinchi attribute o'sha uchinchi qo'shadigan pikselimiz bu xiraligi bo'lib ketadi. Masalan 0 piksel berib ko'raman. Farqini sezishimiz uchun. Bundan keyin rangini beriladi. Masalan, grey. Kulrang. Mana ko'rganingizdek, o'ng tarafga 10 piksel o'tdi. Yaqinroq qilaman. O'ng tarafga 10 piksel soyamiz tushdi. Pastga qarab 20 piksel tushdi va xiraligi transparency deydi, xiraligi 0 piksel. Agar shu 0 pikselni 10 piksel qiladigan bo'lsam, masalan, mana bu bir chiziqqa o'xshab emas. Men bu orqadagi fon bilan yoyilib ketadi. Sal chiroyliroq chiqadi. Endi soyasi o'ng tarafga emas, chap tarafga tushirmoqchi bo'lsangiz, mana bu birinchisini yoniga minus qo'yasiz. Minus o'sha pozitsiyasi chap tarafga minus 10 pikselga o'zgaradi. Mana o'zgardi. Tepa soyasini pastga emas, tepaga tushirmoqchi bo'lsangiz ham minus 20 piksel qo'ysak, soyasi tepaga tushib qoladi. Endi rangini ham xohlagan rangingizda RGB yoki o'sha hex code bilan tanlasangiz bo'ladi. Men esa mana buni qoldiraman. Rangni ham o'z holida qoldiraman. Mana shu box shadow properties bilan yoziladi.